Ko'chalarimizni rasvosini chiqarib, yo'llarni bekitib, betonkalar qilib qoram qilib tashadi bu bola. Bizga kerak emas unaqa tadbirkor ham kerak emas, deputat ham kerak emas. U pul qilyapti hozir. U cho'ntagiga mablag' qilyapti. Mahalla aytinglar, haqqoniy gapiringlar. Muhtaram hokimlarimizdan iltimos qilamiz, tadbirkorlar yaxshi odam bersin bizga, mutasallilar qaqa qarashyapti. Bizga chiroyli ish qilib bersin. Shuni orqasidan hamma yog'imiz asfaltlar qoram bo'lib ketdi. Nima haqqi bor unga pichoq olib uni so'yaman deb yugurishga? Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Ayni paytda biz Andijon viloyati mana Shahrixon tumani markazida bo'lib turibmiz. Sababi bu yerda tadbirkorlardan, bir nechta tadbirkorlardan, fuqarolardan murojaat tushgan. Shu aynan shu istirohat bog'ini qurilish masalasi, rahbari, bu yerdagi mulkchilik shakli, tadbirkorlarga bo'layotgan har xil bosimlar, tazyiqlar, istirohat bog'ini qurilishini cho'zilayotganligi, keyin o'sha devorlar bilan o'rab olinganligi, har xil bir mavzularda murojaat tushgan. Shu yuzasidan biz o'zimiz o'rganishlarimizni olib boryapmiz. Videolarda taqdim etamiz bu bo'yicha, o'zimiz o'rganishlarimiz bo'yicha. Va hurmat mutasaddilardan ayniqsa shu madaniyat vazirligidan iltimos qilamiz. Sababi bog'da sobiq rahbarini javob berishicha bizga ma'lum qilishicha bu bog' davlat xususiy sherikchilik asosida bevosita o'sha madaniyat vazirligi bilan kelishilgan deyilyapti. Agar kelishilgan bo'lsa bu qancha muddatga kelishilgan, qanaqa shartlar bilan kelishilgan? Biz hozir mana biz o'zimiz ham ko'rdik, tasvirlarda ham ko'rishlaringiz mumkin, bog'da holati achinarli holat. Odamlar o'tayapti batta. Odamlar o'tayapti batta. Bog'icha o'tdi. Turinglar endi bu buna. Bo'ldi. Turgizam. Bu mehmonni ham turgizib, davay, ketinglar. Turgizib, sekin chiroyli chiqib ketinglar. Jon, nivam bordi, yo'qotdi. Bo'ldi, sizlar turib chiqib ketinglar, o'chirib yuboraman. Men yo'ldoshim Omatoyeva, Madaniyat ko'chasida yashayman. Istirohat bog'ining orqasi. Bu ko'chalar bu bog'larimizga salkam 40 yil bo'ldi tushganimga. Hech qachon atroflari bekilmagan. Mashetlardan chiqib biz tirikchilikka chiqardik, bolalarimizni o'ynatardik. Bolalarimiz qayerga borishni bilmaydi. Hattoki bo'zlarda ham hamma yo'q chiroyli istirohat bog'lari bor. Bizda 4 yildan beri shu holat. Hamma yo'q bardak, rasvo, hech nima yo'q. Daraxtlar kesilib, sotilganmi, nima bo'lgan uni Alloh biladi. Bizga qorong'i. Lekin bizga sharoit qilib berishini so'raymiz. Muhtaram hokimlarimizdan, mutasaddilardan iltimos qilib so'raymiz. Ko'chalarimiz, mana shu bog'larimiz, istirohat bog'i ahvolini qarang. Yomon, yomon ayollar kiradi, yomon erkaklar, bo'mishlar kiradi. Salkam 4 yildan beri holat shu. Iltimoslardan, mutasaddilar, rahbarlar, ilohim tanjonlaring sog' bo'lsin. Shu bog'larimizga e'tibor berishlaringizni so'rayman. Xo'jayinlarimiz, nevaralarimiz olib chiqsa o'ynatgani joy topa olmaymiz. Hamma yo'q rasvo.
hamma yo'q sotilganmi tushunmayapman. Bu yerda hech narsa qolmagan. Hattoki daraxtlar ham kesilib sotilib ketganmi? Daraxtlar ham yo'q, bilmayman. Bizga qorong'i betlarda nima ish bo'layotgani. Eshitishim bo'yicha betga qandaydir tadbirkorga berilgan betlar. Shuning uchun iltimos, meni bolam yo'qolib qoldi, nevaram yo'qolib qoldi. Bog'da ichiga kirsam, bo'mishlar urushayotgan ekan, bo'mishlar bilan tortishib yotibdi. Bu yerda attraksionlar yo'q, sotilib ketyapti. Bu yerda hech qanaqa bolalarimizga o'ynagani, hech qanaqa sharoit yo'q. Iltimos sizlardan shunga e'tibor berishlaringizni so'rayman. Mahalla nomidan, butun shahrixonliklar nomidan sizlardan iltimos qilib so'raymiz. Shularga e'tibor beringlar. Shu bola bo'lmasa boshqa tadbirkorga beringlar, bizni gullatib yashnasin, O'zbekistonimiz yashnasin. Prezidentimiz nima deyapti? Yashnat, gullat deyapti. 4 yildan beri betlar bo'mishxona bo'lib ketgan. Fohishaxona, bo'mishxona bo'lib ketgan. Iltimos sizlardan shetlarni chiroyli qilib boshqa tadbirkorga berib, chiroyli qilib berishlaringizni so'raymiz. Attraksionlar joy-joyiga qo'yilsin, o'yingohlar bo'lsin. Iltimos sizlardan bolalarimiz o'ynaganicha qachongacha biz betdan chiqib ketib Andijonga, Andijondan chiqib ketib Bo'zga borib qachongacha bolalarimizni o'ynatib yuramiz pul sarflab. O'zimizni Shahrixonda ham oti ulug' Shahrixonimiz nomidan ham chiroyli joylar bo'lish kerak. Chiroyli bog'larimiz gullab yashnash kerak. Sizlardan rosa katta iltimos. Butun O'zbekiston va Shahrixonliklar nomidan, mahallalar, mashhaddagi butun tadbirkor hamma nomidan iltimos qilib so'rayman. Shu bog'imizni chiroyli qilib berishga iltimos mutasaddilar yordam berishlaringizni so'rayman. Hammadan ham hokim bobomiz iltimos, shetlarimizni chiroyli qilib beringlar, bolalarimizni o'ynatib, maza qilib o'ynab kulib, salqinlarda yuraylik. Bu yerda tadbirkorga auksion orqali berilgan ekan. Bu yerda ta'mirlash, buni nima to'xtami, necha yilgacha, masalan. Hozir mana jurnalistlar chaqirdim, hamma yo'q o'zlari guvoh bo'ldi. Fohishaxona bo'lib ketdi betlar. Bo'mishxona bo'lib ketdi. Hamma yo'q rasvo bo'lib ketdi. Iltimos, mashhadlarni ko'rib, tekshirib, shularda bir qachongacha muddati, qaysi yilgacha, qaysi oygacha muddat qo'yilgan? Ashu muddatini bizga aytdinglar. Muddati to'xtagan bo'lsa bo'shatsin, boshqaga bersin, boshqa tadbirkorga. Bu yerda gullab yashnatsin. Bu yer fohishaxona bo'lib ketdi. Madaniyat ko'chasi 22 uyda tug'ilib, shu yerda 63 ga kirdim mana, 3 yildan maqa. Mehrat ashu namasman. Pensiyadanman. Pensionerman. Shu tug'ilib shu Aş köçeden yürüp maktabda okuyamız. Maktabda Lelin Nomli birinci orta maktabı bu gen. Ki gün bir yağda tuttu beşte bakka kiradı gün eşiler bu gen idi. Eşiler yok bir kit vardı. Mart'ta putadı dedi. Bana ikinci Mart'ta müttü hale işleme bu gen yok. Köçemiz bek. Avarini hot yok. Bir bola olsa bana hemen giriş gerekiyor. Borib yopirdik ancha. Keyin mana ko'chalarimiz ham sayiz davrida bo'lgan bo'y. Mana hurmatli prezidentimiz ham mana aytayaptiki, mana shu obod mahallalarga bizning tumanimizda 4 ta mahalla bo'libdi. Endi bizning mahallamiz ham o'sha mahallalardan kam emas. Juda shaharda eng sentr joyi bo'lsa, bog'da orqasi. Ha, bunda bolalar, bunda yo'llar yo'q. Bir ko'chaga chiqmoqchi bo'lsang, mana yerdan aylanib chiqamiz. Yomg'ir yog'sa, mana yerdan yurib bo'lmaydi. Yomg'ir yoqqanda kelmasdan, haliga yomg'irlarni olib qo'ygan nimalar bor edi. Ashni ham qo'shib yuborsa, shu videolarga bo'lardi. Shular chiqsa. Bu yerda mana betonni o'zimiz qilganmiz. Mana bu bolalar hammasi pul to'plab. Madaniyat ko'cha. Istirohat bog'imizning orqasi, bog'da orqasidagi ko'chalarga o'rta hokimlar hamkomlarimiz e'tibor berishlaringizni so'raymiz. Ko'chalarda ahvoli juda ham yomon. Mana butun suv meni uyimga kiradi. Ko'chalarimiz yomon. Chekkalardan yo'l ochsak ham foydasi yo'q. Bu suvlar ketmaydi. Necha yillardan beri holat shu. Butun samovollarga o'tgan mashinalar shunday suv chachirab uylarimni buzib tashlayapti. Mana yangi qilgan mashinkalar bilan baribir xoram xarich bo'lib ketyapti. Bunaqasi bir kilometr aylanib chiqmaydi. Bu yerda qanaqangi dong'i ketgan pichoqchalar turadi, mana shu ko'chadan o'tadi. Bu ko'chalarni qaranglar, ko'cha bek bo'lsa. Keyin mana shu maytda bir dong'i ketgan maytda bog'di ichida 7-8 ta choyxona bo'lgan. U choyxonalarga qanday yuradi? Hozir mana turistik anaqanglarni rivojlantiryapti mana prezidentimiz. U
qarash kerak edi salpa. Bog'da shunaqa qilib ko'chani bekitib qo'yaman, bog'da direktor bog'ni sotib oldim deb. Hozir sizlashganmi, nima holatda hozir? Hozir bog'da endi bilmadik, davlat tasarrufida bo'lsa kerak, lekin jicha bu yoq ham mablag' kiritgan bo'lish kerak bog'ga, lekin davlat 51% davlat tasarrufida bo'lsa kerak, 49% aksiya bu bolada bo'lsa ham. Endi odamni sal bir betti ko'chani o'zini nomi madaniyat ko'cha. Madaniyatli odamlar yashagan. Madaniyat tugul etika estetikani umuman bilmasa kerak bular. Chiroyli bir chiroyli qilsa biz xursand bo'lamiz. Bog' shu qancha 2-3 yildan baqa shunaqa holatda. Endi mayli balki vaqti kelib bir chiroyli qilib qilar. Lekin u chiroyli emas, u did yo'qda. Did bo'lish kerak edi odamda. O'yingohlar yo'q. O'yingohlar ham xo'p yangini olib kelib qo'ya. Daraxtlarni endi kesib archalarda shuncharchalar yo'q bo'lib. Ayniqsa mana eng chatag'im aholini chiqargan yo'lni bekitib yubordi. Hop, biz manaqasi aylanib chiqamiz-da. Mashina yurib bo'lmaysa. Piyodalar bunday o'tadi-ya shunda ham bog' ichidan. Bog'da ertaga darvozasini bekitsa yo'l yo'q-da, yo'q. Madaniyat ko'chasi birinchi ko'chadan mashaqdan birinchi, ikkinchi bo'lib shunday ko'cha bo'lgan. Bu yoq 100-120 bu yoq nomer, uylar nomeri. Boshi yo'q-da. Bog'imiz boshi bor, oxiri yo'q. Yoki oxiri bor, yo boshi yo'q. Bir taraf bilan kiramiz, bir taraf bilan chiqib ketamiz. Chaqaloqlar hozir bog'chaga boryapti. Bet bog' bo'laman degan paytdan hozir yaqinda maktabga boradi. Haligacha yo'q ishtima, bir bolachalar ichiga borib bir aylangani, bir istirohat bog'i deb kechpat birov bir kirgani nima yo'q. Bomsh, beach, alindiga ayollar yomon. Ko'p narsalar, yomon narsalar shu yerda bo'lyapti. Shu endi mahallaga ziyoni tegyapti. O'tadigan yo'limiz yo'q. Kirish bor, chiqish yo'q. Shu endi mana shu bog'da atrofda stalbalar, mana bari sovet davrida qolgan. Mana mahallada tupiklarda stalbalar qiyshayib yotibdi. Uni u 2 yil oldinmi kelganda Toshkentliklar kelganda mana shu yerda gapirgan edik. Ikkovlangan shu bo'y qopib ketgan. Nogironlar bor. Ashu stalbalarda tagi sementlangan og'animan demasa uylarga qarab turibdi. Shuni biz murojaat qilganimizda shu bir keldi-yu ketishdi, shu bilan yana bosib-bosib o'tib ketdi. Borib mana shu mahallani ham ishlarini ko'ringlar. O'zimiz mana arg'lar, o'zimiz pul to'plab qildikki, bu yerda umuman oyoq bosadigan joy ham yo'q edi. O'zimiz mana bular ham pul to'plab qildi, biz ham nogironlar bor uchun o'zimiz sekin-sekin pensioner bo'lib mablag' to'plab o'zimiz mashq qilib, baribir suv chiqib ketadigan joy yo'q. Ketish yo'q. Shu mana bog'da atrofda stalbalar, hamma yo'q, mana eski-eski stalbalar. Hamma mahalla obod bo'ldi, bizning mahalla hech narsa bo'lmadi. Bizning mahalla qolib ketdi. Hech nimadan bir yangilik kiritilgan yo'q-da. Bizning bog'larimiz ichi juda ham yomon bo'lib ketdi. Bu tadbirkorga o'tkazildi dedi. Tadbirkor hamma yoqda vayrona yo'q, hayrona qilib tashadi. O'yingohlar yo'q. Daraxtlar kesildi, archalar yo'qolib ketdi. 70 yilgi daraxtlar bor edi. Ko'chalarimiz yomon bo'lib ketdi. Hamma yoqda qurshab bekitdi. O'yingohlar yo'q, nol. Bolalarimizni o'ynataylik desek, hech joyda o'yingohlar ham yo'q, sotilib ketganmi, nima bo'lgan bizga qorong'i. Yo'llarimizni bekitib tashladi. Kechayinda bitta nevaram o'ynab chiqdi, istasam bog'da yuribdi, bo'mishlar bilan gaplashib o'tiribdi. Harakat qilyapti bolani urushga yo'birlar. Men qayerdan bilaman nima bo'lganini. Tadbirkor endi bunaqa tadbirkor bizga kerak emas-da. Deputatman deyapti. Xizmatini bajarsin, bog'da chiroyli qilib, bo'lmasa bog'da boshqaga o'tkazib bersin. Bizga chiroyli qilib o'yingohlar qilib bersin. Qachongacha biz Anjonlarga Namanganga boramiz bolalarimiz o'ynatgani. Bo'zlarga, bu hattoki bo'zlar ham obod bo'lib yotibdi-da, uka. Qanday qilishimiz kerak? Bu Sanjarbek qanaqa inson bu? Hamma yoqda yo'q qilib, qumsab, hamma yoqda qamsab, unaqa bilan bo'lmaydi. Prezidentimiz nima deyapti mana yoshlar nimasi? Obod qil, hamma yoqda gullab yashnat deyapti. Bu nima qilyapti? Xona vayron qilib tashadi hamma yoqda. Ko'chalarda yo'llarimizni bekitdi. Biz 40 yildan beri mashi mahallaga kelin bo'lib tushgan bo'lsam, ko'chalarimizni rasvosini chiqarib, yo'llarni bekitib, betonkalar qilib xoram qilib tashadi bu bola. Ko'cha bekiq. Ko'cha bekiq. Bizga bunaqa inson kerak emas. Necha yilga berilgan bu bolaga endi qani? Necha yil bo'lmasan bo'shatsin, boshqa tadbirkorga bersin, bizni chiroyli qilib bersin, ko'chalarimizni ham bog'larimizni yashnatib bersin, bolalarimiz o'ynasin yayrab. Bizga kerak emas unaqa
tadbirkor ham kerak emas, deputat ham kerak emas. U pul qilyapti xolos. U cho'ntagiga mablag' qilyapti. Kerak bo'lsa ko'rishyapti kerakli odamlar bilan kallasini urushtirib. Bizga unaqa inson kerak emas-da. Hozir kerak emas bizga. Yo kerakmi? Mahalla aytinglar, haqqoni gapiringlar. Kafeteriya bitonkalarni to'sib tashadi. Ashetlarni zovurlar qilib. To'g'rimi? Uni xuddi o'zini biznesiga tikib, pul topadigan qilib joy qilib qo'ydi. To'ppa to'g'ri. Hamma yerda qamsabi yapti. Endi biz o'ylayapmizki, bo'pti bog'da 3 bor ekan, 6 yo'q ekan, 0 6 yo'q ekan. Ashuni endi tiklayapti-da, chiroyli qilyapti-da, pul ishlatib, bog'ni kengaytiryapti desek, yo'q. Etdi o'ziga nima qilib bitta ish biznes qiladigan tadbirkorligimi nima deydigan bo'lsa, ashatda o'ziga tirikchilik qilyapti. Kim matta nima kovlab bo'lgan shu nimamizni oldida nima u bilmaymiz. Baqa bosib. Hozimdek baqa to'ng'ob yotdi. Ko'ringlar-da, etdi bilmayman nima bo'lyapti, nima emas. Noqonuniy joydan anaqa stayanki pul olyapti. Nima keragi bor? Etdi karusel, suvli karusel qila olmaydi-da, etdi chiqishi yo'q, kirishi yo'q. Sayus paytidagi karusellar, narsalar, etdi kib qayiqlar uchadigan narsa hech nima yo'q. Rasa zo'r karusellarimiz bor edi, hammasi bilmaydi. O'yingohlar rasa zo'r. Sotilib ketganmi? Bolalarni o'ynatolmayapmiz. Bizga bunday sharoit qilib bersin, bolalarimizni o'ynataylik. Hamma yo'q to'siq. Bunday qaraymiz desek, hamma yo'q betonka bilan to'silib yotibdi. Mana shu kichkina bolalar endi jijiydi, mana shular buzilganda. Bizga boshqa tadbirkor qilib bersin, boshqa deputat qilib bersin. Muhtaram hokimlarimizdan iltimos qilamiz. Tadbirkorlar yaxshi odam bersin bizga, mutasallilar qaqa qarashyapti. Bizga chiroyli ish qilib bersin uka. Mahallani chiroyli qilib ko'chalarimiz ham yomon. Shuni orqasidan hamma yo'g'imiz asfaltlar xoram bo'lib ketdi uka. Betonkalarni yorib bizga yo'l qilib bersin. Biz 40 yildan beri betdan tirikchilikka chiqamiz. Bizga hozir xot yo'q. U Sanjarbek qanaqa bola, u deputatman deyapti. Deputatga kim huquq bergan bitta tadbirkor pichoq olib qulasin deb. Tadbirkor shetga gul ekaman desa, bu mening sotib olgan joy, sen ekmaysan deyapti. Nima haqqi bor unga pichoq olib uni so'yaman deb yugurishga? Kim huquq berdi unga sovuq qurol ko'tarishga? Shularni ham e'tiborga olinglar, muhtaram hokim buvalar, mutasaddilar. Qaqa qarayapsizlar? Men tushunmayapman hozir. Bu bola nima qanaqasiga ish qilyapti? Qanaqasi kim buni saylab qo'ygan? Kim buga huquq bergan pichoq olib ko'tarib yugurishga? Haqqi yo'q una qilishga. I betni men sotib olganman. Yerlardan quruq qolishasan, tur yo'q qolish deb nohaq haqorat qilib so'kinyapti u yigitlarni. Nima haqqi bor una pichoq ko'tarib qulashga? Uni haqqi yo'q pichoq ko'tarib qulashga. Bizga chiroyli qilib obod qilib bersin, bog'larimizni chiroyli qilib bersin, bolalarimiz o'ynaydigan joylarni yaratib bersin bizga uka. Xullas yo'llarimizni ochib bersin. Hamma yoqda bekitib tashadi. Nima haqqi bor bekitishga? Haqqi yo'q uni bekitishga. Bilganini, qo'lingdan kelganini qil. Hech kimning kuchi yetmaydi menga, deyapti. Hech kimning kuchi yetmaydi. Qo'lingdan kelganini qil, deyapti-da, xullas. Men bir paytlar Sharxon Go'rsibeti ishlaganman, elektr sohasi bo'yicha. Mana bog'ning ichiyu, mana tashqi ko'chalari ishlagan paytimda bironta chiroq kuymagan lampochkasi. Charog'onida bog'ning ichiga kirsangiz orom olib yotardik. Yoshligimizdan beri-da mana. Hozir 62 ga kirdim. Yoshlik paytimdan beri bog'ning ichiga kirsangiz orom olardik. Bironta tangada yorug' tushmasdi quyosh yorug'i. Shunaqa orom oladigan joy edi. Hozir ahvolni ko'rsangiz, tavba qildim. Kirmay ham qo'ydik. Yo'l ham yo'q. O'zi aylanib ham yuribmiz yo'ldan bu yoqqa. Endi deputatni men o'zi ko'rmaganman. Tanimayman ham-da to'g'risi. Men ham deputat bo'lganman. Shahar sovetiga deputat bo'lganman 82-85 yillarda. Menga nakaz tushgan, Lermontov okrugidan nakaz tushgan. Asfalt qilib berish. Men sohamda elektr desam, sen asfaltni qildir. Ersu 8 zirdi. Borib eshigin tagida yotib olganman, asabar qilib berasan deb. Asfaltni qildirib, ustiga yana shu ko'chalarni charog'on qilib berganman. Deputat nima bo'lmaydi-da? U eshityapman, qandaydir nojo'ya ishlar, pichoq olib yugurdi, u bu bo'ldi, bu bo'ldi. Endi tavba qildim. Bu pulga hamma yo'q, sotib bo'lmaydi-yu. Ha, mahallaning ichida endi stavbalar o'tgan asrdagi stavbalar, 56 yilda bo'lgan. Yangi texnologiyalar chiqyapti, tavba qildim. Mana hozir ko'ryapmiz, har joylarda zo'r-zo'r nimalar bor. Ekonom elektr energiya bo'lyapti, hali dasturga tushganmi, tog'a? 20-yil dasturga tushirilgan. Dasturga mahalla obod, obod mahalla dasturga tushganmi? Tushirilgan u. Esdan ham chiqib ketdi, tushirilgan paytlari ham.
Doğrusu da. Müracaat kıldım ben şahsen. Prokuratura'da, hakimiyette, Toshkent'de hem arizalarım var. Ha o eski tane o. Mana shu betonlarni ham mana mahalla ubu deymiz. O'zlari qilishdi. Suv oqish nimalarini ham. Bo'lmasa mana etni ko'rsangiz yaqinda men yomg'ir yog'di, tovba qildim. Endi hozirgiga yurish yo'l yo'q. Aylanib bu yerdan ketdik. Mana endi obod bo'lsa o'zimizga yaxshi yo'q.